Assalomu alaykum akalar, opalar, men hozir shokdaman. To'g'risi, hozir menga kelib tushgan ma'lumotlarga ko'ra, seli brigadani ko'pchilik odamlarni yosh yigitlar aldab ketgan. Bilmadim qanday aldashgan, qanday ularni qo'ldan kelgan, lekin strukturda yurgan odamlarni bittasini 500 mingga, bittasini 100 mingga, bittasini 200 mingga, xullas juda katta summaga aldab ketishgan. U bolalarning suratlarini ham hozir ko'rsataman. U bolalar falshiviy pasportlar olib yurishdi, o'zi aslida o'zbekistonlik bolalar. Hammasini ko'rasizlar, hammasini eshitasizlar. Joningizlar sog' bo'lsin, davom ettiramiz. Akalar, opalar, mana shu odamlar oila bola chaqamni boqaman deb sovuqda yuribdi. Ruslarning gapini eshitib, har xil millatchilarni, har xil millatchilarni gaplarini eshitib yurishdi Rossiyada. Lekin noinsof shunaqa bolalar bor ekan, mana shu odamlarni aldab ketibdi. Shuncha iltimos, mana shu videoni maksimal darajada tarqatinglar, ko'pchilik ko'rsin iloji boricha. Assalomu alaykum, yaxshimi, sog' salomat tinchmi? Mana bular kidalshiklar, mashinaklar. Pulimizni olib, pulimizni bermay, 4 oydan beri maniki 300 ming, yana bittasiniki 500 ming. Iltimos shuni xalqi bering. Bu bolalar ko'rchamas kidalshik. Mana 300 mingga bizni kidal qilib o'tiribdi. Bittasi Qo'qonlik, bittasi kitobdan, bittasi Turkmanistondan mana. Haligacha pulimizni bergan yo'q, qochib yurishibdi. Farshiv dokument qo'ygan, pasportlarini ko'ring, o'zini ingush qilib olgan. Iltimos, shunga iloji bo'lsa yordam berib yuboring. Desa men o'zim hayronman. Bularni ham ona tuqqan-ku, to'g'rimi? Bularni it tug'magan-ku. Agar iltimos, mana shu bolalarni ko'rgan bo'lsanglar, hozir screenshot videoda tepada raqam bor edi. O'sha raqam bo'yicha aloqaga chiqinglar. Bu odamlar qidirib yuribdi. Juda ko'pchilik aldagan bular. Menimcha bu birinchi emas bular. Bu oxirgisi ham emas. Agar buni zudlik bilan to'xtatmasak, juda ko'pchilik odamlar jabr yetishi mumkin. Imina mana shunaqa odamlarni bilmadim qanday yer ko'tarib yuribdi, lekin harakat qilinglik, ko'proq tarqatinglik, shu videoni ko'pchilik ko'rsin. Hammaga assalomu alaykum deb qolaman. Iloji boricha mana shunaqa odamlardan uzoqroq yuringlar. Hammani Allohim bunaqa insonlardan asrasin. Hammamiz chet elda yuramiz, ishlaymiz deb, lekin mana shunaqa iflos odamlar hammani aldab yuribdi. Qilgan mehnatimiz bir tiyin bo'yapti mana shunaqa odamlarni deb. Videoni jo'natib qo'yamiz, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bu odamlarni ko'rganlar bo'lsa, o'sha raqam bo'yicha qo'ng'iroq qilinglar, obizatelna tarqatinglar bu videoni. Assalomu alaykum. Moskva shahrida ishlab yurgan akalar va opalar, propiskasi tugaganlar, kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lganlarga ishonchli va tekshirilgan haydovchilar, mana marhamat, qo'ng'iroq qilishinglar mumkin.